Assalomu alaykum. Bugun siz bilan 2026-yil uchun davlat budjetidan ajratilgan ijtimoiy yo'naltirilgan xarajatlar, pensiya va nafaqa va stipendiyalar miqdori haqida gaplashamiz. Bu ko'rsatkichlar o'tgan yilning shu davriga nisbatan sezilarli darajada oshirilgan va bu jamiyatning ijtimoiy qo'llab-quvvatlashini yana bir bor tasdiqlaydi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Tezkor yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, videorolik ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling, Iqtisodiyot va Moliya vazirligi 2026-yil uchun davlat budjetiga doir qonun loyihasini e'lon qildi. Hujjatda qator iqtisodiy ko'rsatkichlar o'rin olgan. Qonun loyihasida kelasi yil davlat xodimlarining ish haqqi, pensiya, stipendiya va nafaqalar miqdori oshirilishiga budjetdan 6 trillion so'm ajratilishi belgilangan. Bunda ayrim xizmat turlari narxlari ko'rsatkichi va qo'shimcha ish o'rinlari yaratish xarajatlari ham keltirilgan. Kelasi yildan aholi real daromadini ko'tarish uchun davlat xodimlarining ish haqqi, pensiya va nafaqalarini yillik inflyatsiyadan yuqori bo'lib borib oshirish rejalashtirilgan. Prognozlarga qaraganda 2026-yilda O'zbekistonda inflyatsiya darajasi 7% atrofida shakllanishi kutilmoqda. Vazirlik mamlakatda davlat xodimlarining ish haqqi 1% ga oshirilsa, budjetdan qo'shimcha 1 trillion 697 milliard so'm ajratilishi kerakligini bildirgan. Pensiyalar agarda 1% ga ko'tarilsa, ortiqcha 832 milliard so'm xarajat qilinishi zarur. Budjet xarajatlarining katta qismi ish haqqi, to'lov tashkilotlari etish. Masalan, 2026-yilgi ish haqqi, ijtimoiy soliq xarajatlari uchun davlatdan 172,8 trillion so'm ajratilgan. Bu 2025-yilda tasdiqlangan rejaga nisbatan 18,5 trillion so'mga ko'pdir. Kelasi yilda oyliklar to'lovi davlat budjeti xarajatlarining 42,9% ni tashkil etadi. Mazkur chiqimlar yalpi ichki mahsulotlarga nisbatan 8,7% ni tashkil etishi prognoz qilinmoqda. Shu bilan birga 2026-yil stipendiyalarga 2,2 trillion so'm to'lanadi. Pensiya to'lovlariga 86 trillion so'm, nafaqalarga esa 14 trillion so'mdan ortiq mablag'lar ajratilishi kutilmoqda, deyilgan xabarda. Azizlar, videoroliklarimiz maksimal darajada tarqalishi uchun like bosib qo'yishni unutmang.